بسم الله الرحمن الرحيم. Ko'ryapsizmi? Demak, inson duo bilan ma'siyatdan burilib qo'yadi. Bugun haligi bir ishni tashlolmayapman deyotgan odamlar o'zi savol berishga o'ziga o'zi duo qilganmi? Shu ishdan meni yo'qotib yubordi, uzoqlashtirib yubordi. Kerak bo'lsa mana Yusuf alayhissalomga o'xshab qamalib bo'lsa ham. Shuning uchun ham hozirgi odamlar chiqyapti-ku hozir. Duo qilyapmiz, lekin shunga bo'lsa ham nima haq topolmayapmiz deydi-ku. A demak, luqmangizga qarang. Aytdim-ku men. Qancha odamlarni bilamiz hayotda? Go'sht masalasida oddiy. Luqmasiga e'tibor qilmaydi, aqidasiga qarasangiz murjiylashib ketadi. Yo, xavorijlashib ketadi. Demak, odam masalan namozda turib ihdinas sirotol mustaqim deydi-ku, to'g'ri yo'lga boshlab bizni. Ana shu duoingiz mustajob bo'lishi uchun luqmangiz siz bir narsa bo'lish kerak, o'zi to'g'ri bo'lishi kerak. Xo'p, shundek harom yeyish ham duoni quvvatini botil qiladi, zaiflashtiradi. Mana Sahih Muslimda hadis kelgan, Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar: "Ey odamlar, Alloh pokdir, poknigina qabul qiladi." Ya'ni duoni ham pokini qabul qiladi-da. Halol qalbdan chiqqan duoni. Yana eng foydali narsalardan biri duoda yolvorish. Men duo qilganda ham bir ikki qilib qo'yish emas, yalinib duo qilish. Buni biz haligi foydalar mavzusida bolachalarning holatiga o'xshatgandik-ku. Yoki bir hayvonlarning holatiga masalan. Bolalar gohida yig'lavoradi, yig'lab so'raganini oladi. Berasiz, endi ovoz o'chsin deysiz, berasiz yig'lar. Mushuklar mana ikki tagida o'tirib olib miyovlavoradi, kushuklar. Lekin oxir rahmisi kelib ochasiz deb berasiz nimadir shunga. Duo eng foydali davolardan. Bu baloning dushmani. Ya'ni duo baloning dushmani. U duo baloni daf qiladi, balo bilan kurashadi va uni tushligini o'zi man qiladi, ya'ni baloni. Va tushsa ko'tarib yuboradi ham kerak bo'lsa. Yoki hech bo'lmaganda tushganda yengillatadi. Ana shu uchun ham boshiga balo kelsa bo'ldi, ki bo'ldi endi demang. Bismillahir Rohmanir Rohim. Ibn Qoyyim rahimahullohning Dard va Davo kitoblarini sharhida davom etyapmiz bugun. 28 mart 2020 yil ikkinchi darsimiz. O'tgan darsda kitobning muqaddimasi bilan tanishdik va har qanday dardni davosi borligini, Qur'on shifoligini o'rgandik. Bugun duo haqida ekan. Duoni ya'ni shifoligi. Va kadalika duo. Shuningdek duo deydilar. Yomonlikni daf qilishga eng katta kuchlik sabablardan inson istagini hosil qilishlikka. Yana takror aytamiz, biz mavzuni unutib qo'ymaylik, nima o'qiyapmiz o'zi. Masalan, bir odam agar bir illatidan qutula olmayotgan bo'lsa, eng ko'p qiladigan ishi yuqoridagi Qur'on o'qish, boshqadan keyin duo qilish. Ya'ni odam so'rayverish kerak Allohdan, meni shundan qutqar, meni shundan qutqar. Masalan, Yusuf alayhissalomni qarang. Alloh tomonidan o'zi asralgan zot, lekin o'sha ayollar fitnasidan asrab qo'yilish uchun duo qildan baribir. Va illa tasrif anni kaydahunna asbu ilayhin dedilar. Agar shu ayollar fitnasini mendan burib qo'ymasang, quloq solib qo'yaman. Ko'ryapsizmi? Demak, inson duo bilan ma'siyatdan burilib qo'yadi. Bugun haligi bir ishni tashlolmayapman deyotgan odamlar o'zi savol berishga o'ziga o'zi duo qilganmi? Shu ishdan meni yo'qotib yubordi. Uzoqlashtirib yubordi. Kerak bo'lsa mana Yusuf alayhissalomga o'xshab qamalib bo'lsa ham. Agar inson shunaqa qilib duo qilsa, inshaalloh Alloh taolo odamga najot beradi. Yomonlikni daf qilishga eng katta sabablardan biri duo va istagingiz hosil bo'lishligiga. Lekin uni ta'siri ham har xil bo'ladi. Gohida kechroq kelishligi mumkin. Duoning ta'siri kechroq kelishligining sababi gohida duoning o'z nafsida zaifligi uchun bo'ladi. Ya'ni duo o'z nafsida zaifligi degani shunaqa duo bo'ladiki, Allohni yaxshi ko'rmaydi. Masalan, u duoda adovat bo'ladi. Tasavvur qiling, bitta musulmon bilan o'rtangizda dushmanlik bor. 20 soatlab duo qilib yotibsiz, Alloh shuni jonini oldi. Mustajob bo'ladi deb siz kimga sizga kafolat bera olmaydi. Chunki birovga adovat ruhidan duo qilyapsiz siz, ya'ni. Bu duoning o'zidagi illat deganida, duoning o'zidagi. Yoki bo'lmasam, o'sha qalbdagi zaiflikdan bo'ladi. Ya'ni duo qilayotgan odamning qalbida o'zi duoga nisbatan iymoni zaif bo'lib turadi. Va Allohga to'liq yuzlanmay turadi. Allohga duo vaqtida jamlanmaydi. Ya'ni xayol parishon. Bizda hali duolarni ko'rasiz-ku, kampirchalar, chollar qilayotgan duolarini. Vali juvali bo'lsin deydi-da, anib qo'yaverar yoniga qarab keyin. Nima edi deydi, gaplashib ham ketadi duo o'rtasida qarasangiz birov bilan. Ana shu g'ofil duo deganida. Bunaqa duo mustajob bo'lishi qiyin. Bunaqangi duolar, yani zaif nafs bilan qilinayotgan duolar. Xuddiki shalvirab ketgan kamondan uzilayotgan o'qqa o'xshaydi. Uni qarasangiz zaif chiqadi-yu, kamon ip shalvirab ketgan bo'lsa, otsangiz uchmaydi, ular tushib ketadi pastga, ya'ni.
Kamon qancha tarrang tursa, undan otilgan o'q shuncha uzoqqa ketadi zarba bilan. Qalb ham xuddi shunaqa. Qanday tarrang qalb bo'lsa, ya'ni tarrang deganiga, agar shiddat bilan, shijoat bilan duo qiladi, boshqa qiladi. Ana shunda undan chiqqan duo ham tezroq mustajob bo'ladi. Agar shalvaragan qalbdan chiqqan duo ham mustajob bo'lmaydi. Yoki bo'lmasam duoning mustajob bo'lishligi bir ma'no bo'lgan bo'ladi. Masalan, harom yegan bo'ladi bu odam. Yoki bo'lmasam zulm qilgan bo'ladi birovga. Va yoki qalbiga gunohlar qoplab qolgan bo'ladi. Yoki g'aflat, parishon xotirlik, o'yin kulgi unga g'olib bo'ladi. Ya'ni duo vaqtida. Hozir shu darajadagi qarang, odat bo'lib qolgan bu narsa, shirk qilib duo qiladi odam, harom ustida duo qiladi. Mana hozir sumalay ustida duo qilishyapti qarasangiz. Sumalayga qarab baxtli bo'laylik, unda bo'laylik, unda bo'laylik, quyosh chiqdi, oy chiqdi, tovus chiqdi. Shirk sumalaydan so'rash bu narsani. Endi hali bu shirk bilan duo qilishni qo'ying, aslida lag'o bilan duo qilsa qabul bo'lmaydi. O'ynab hazil huzul qilib masa. Xuddi shunday haromni ustida duo qiladi hozir odamlar. Bir pela aroqda olatda tanqidni urushtirib bir-biriga uni. Baxtli bo'laylik, keyingi yilga ham shu paytgacha ham eson omon yetaylik deb qarasangiz, aroq ustida duo qilinadi. Oddiy bo'lib qolgan. Ichishda masalan yangi yillarda qarasangiz, bayramlarda yoki shunga o'xshagan ichib olib duo qilinadi. Aytilyaptiki, u haromni shirkni ustida duo qilishni qo'ying. Lag'u ustida duo qilsangiz ham qabul bo'lmaydi. Hozir ham bitta ajoyib shunaqa narsalardan biri. To'ylarda bir potaqa bering keling otaxon deydi. Tarang-tarang musiqa chalib yotdi bu yerda. Dasturxonlarda aroq turibdi. Hamma o'ynib yotibdi. Otaxon kelib olib turib qarasangiz, oq potaqa beradi kelib olib. Eng kamida lag'u ustida-da bu. Eng kamida hali zakslarda olib chiqib ketishdi, otaxon keladi, onaxon keladi, oq potaqa bering deydi-yu. Kelinni olib chiqib ketishdi. Bizda shunaqa urf-odatlar bor deydi. Hozir bormi yo'qmi bilmayman. Xullas, mana shunaqangi lag'ular ustida duolar mustajob bo'lmaydi. U shalvaragan kamon emas, o'zi ipi yo'q kamon bo'ladi-da, undan o'q otilmaydi umuman. Umuman chiqmaydi Alloh huzuriga naqa duo. Mana hokimda keladi. Abu Hurayra radhiyallohu anhu hadislardan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytgan ekanlar: "Ud'ulloh va antum muqinuna bil ijoba." Allohga duo qilganda ijobatga ishonib duo qilinglar. Ana shu haligi tarang kamondan uzilish deganida o'qdi. Ishonib turasiz. Mana hozir qalbimdan meni nima o'tayotganini Alloh bilib turibdi, eshityapti, mustajob qiladi deb turasiz, ya'ni. وَاَعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ لَا يَقْبَلُ دُعَاءً مِنْ قَلْبٍ غَافِلٍ لَاهِنْ Bilinglar ki Alloh taolo duoni g'ofil va parishon xotir qalbdan qabul qilmaydi. Ya'ni o'yin kulgi qilib yurgan, hali nima deyotganini o'zi bilmaydigan qalbdan. Ana shu uchun ham hali hadisda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bittalaring uyqusi kelsa tahajjud o'qiyotganda uxlab olsin deganlar. Chunki turib olib duo qilaman deb o'zini qarab qo'ymasin yana deganlar. Demak, mana bu dalilki, uyqusirab qilingan duolar qabul bo'lmaydi. Duoda odamda g'ayrat kerak. Yonib kuyib duo qilishligi kerak. Mana unaqangi g'ofil qalbdan, o'yinqaroq qalbdan Alloh qabul qilmaydi deganlar. Bu ana shu yuqorida aytilgan shalvaragan kamon deganida, o'shandan otilgan o'q uchmaganidek, bunaqangi qalbdan chiqqan duo ham qabul bo'lmaydi. Xullas, mana shu, ya'ni duo foydali bir davo, dardni ketkizadi. Lekin qalb Allohdan g'ofilligi uni quvvatini botil qilib qo'yadi. Ya'ni duoning quvvati. Qalbi odamni Allohdan g'ofil ekanligi. Xo'p, shundek harom yeyish ham duoning quvvatini botil qiladi, zaiflashtiradi. Mana Sahih Muslimda hadis kelgan Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar: "Ey odamlar, Alloh pokdir, pokligini qabul qiladi." Ya'ni duoni ham pokini qabul qiladi-da. Halol qalbdan chiqqan duoni. Va Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar: "Ey odamlar, Alloh pokdir, pokligini qabul qiladi. Alloh mu'minlarga buyurdi, rasullarga buyurgan buyruq. Bu buyruqki, qarang, Alloh rasullarga nimani buyurgan? Ya ayyuhar rusul, kulu minat tayyibat va amalu solihah. Inni bima ta'maluna alim." Ey payg'ambarlar, pokiza narsalardan yeyinglar-da, solih amal qilinglar. Mana qarang, solih amal qilishdan avval pokiza yeyishlikni buyuryapti Alloh. O'sha solih amalingiz qabul bo'lishi uchun. Albatta men saqlayotgan amallar bilib turibman. Payg'ambarlarga buyruqmi? Endi kimdir kelib, ha, u payg'ambarga demasligi uchun qarang. Ya ayyuhallazina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum. Ey iymon keltirganlar, biz sizlarga rizq qilib bergan narsalardan poklardan yeyinglar degan. Demak, payg'ambarlarga nimani buyurgan bo'lsa, mu'minlarga ham xuddi shuni buyuryapti Alloh taolo. So'ngra bunga bir misol o'roq Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bir odamni zikr qilganlar, uzoq safarlar qiladi. Ya'ni masalan hajga keladi. Dunyo narichikasidan umraga keladi. Sochlari to'zib ketgan, chang bosib ketgan, qo'lini osmonga cho'zib olib duo qiladi. Ya Rob, ya Rob deydi.
yegani harom, ichgani harom, kiygani harom, haromdan ozuqalangan qayerdan unga mustajob bo'lsin. Demak, mana ochiq dalilki, harom duoni rad qiladi. Shuning uchun ham hozirgi odamlar chiqyapti-ku hozir, duo qilyapmiz, lekin shunga bo'lsa ham nima haq topolmayapmiz deydi-ku. Demak, luqmangizga qarang. Aytdim-ku men. Qancha odamlarni bilamiz hayotda? Go'sh masalasida oddiy. Luqmasiga e'tibor qilmaydi, aqidasiga qarasangiz murjiylashib ketadi. Yo, xavorijlashib ketadi. Demak, odam masalan namozda turib ihdinas sirotol mustaqim deydi-ku, to'g'ri yo'lga boshlab bizni. Ana shu duoingiz mustajob bo'lishi uchun luqmangiz siz bir narsa bo'lish kerak, o'zi to'g'ri bo'lishi kerak. Aks holda bir kunda 5 mahal, 50 mahal ihdinas sirotol mustaqim desangiz ham odam masalan shiyalar ham shiya bo'lib yuribdi shundan keyin. Haromdan yegan, haromni ichgan, haromni kiygan, haromdan oziqlangan badan hech u duolari keyin mustajob bo'lmaydi uni. Mana Abdulloh ibn Imom Ahmad otalarining Zuhd kitobida zikr qilganlar. Bani Isroilga bir balo yetgan ekan. Hammalari bir joyga chiqishgan keyin, ya'ni Allohga vasila qilish uchun da yolvorish uchun. Mana qarang. Hozir ham bizni ummatga mana balo yetyapti. Vabo deysizmi shunga o'xshagan. Shu paytda men Allohga yolvorish kerak odamlar rostdan ham. Endi qarang. Alloh azza va jalla shunda ularga bir payg'ambarga vahiy qilgan ekan. Ularga aytib qo'ying. Sizlar tepalikka chiqib olgansizlar najas badan bilan. Menga qon to'kkan qo'llaringni ko'taryapsizlar va uylaringni u bilan haromga to'ldirgan qo'llaringni. Ya'ni haromdan pul topib kelib uyini to'ldirgan u. O'shaqangi qo'llaringni menga ko'taryapsizlar. Endimi? Meni g'azabim sizlarga qattiqlashib bo'lganda. Endi sizlar mendan uzoqlikdan boshqa narsani ziyoda qilmaysizlar. Mana qarang. Hozir ham shuni aytmayapmizmi sizga? Odamlar haligi harom yegan, ichgan, qilgan tog'ut bo'lib ketgan hamma bu yoqqa haromxo'r. Keyin chiqib turib, indana sotdini jina o'qiyman deydimi? Shunaqangi shirk ustidagi duolarni qilaman deydi. Endimi aslida qarang. Hali haqqoniy duo qilsa ham o'zi. Hop, hali shirkda aralashib yotdi ular. Haqqoniy duo qilsa ham aslida qabul bo'lish qiyin ekan ularga haromxo'r bo'lib ketgandan keyin ya'ni. Endi bu bilan umidsizlantirmoqchi emasmiz. Duo qilma balo kelsa deb. Aksincha, balo kelsa hech bo'lmasa duo qilmasmi degan Alloh. Maqsad avvaldan tayyorlan. Balo vaqtida Alloh seni tanish uchun. Bo'lmasa qichqirib yotaverasan, Alloh mustajob qilmasligi mumkin. Aksincha, g'azabini qo'zg'atishligi mumkin. Mendan uzoqlashishlaringdan boshqa narsa ziyoda bo'lmaydi, deyapti. Misol tarzida aytsak-da, bitta odam bilan gohida urushasiz. O'zi odatda o'zingizda ham yuz qolmaydi-ki, o'shanga borish narsa bo'lmagandek bir, yana bir narsa so'rashga, to'g'rimi? Xo'p, aytaylik, yuzni shunaqangi qilib, eshak terisidek qilib, qattiq qilib borib, o'sha shuncha urush janjaldan keyin o'shandan bir narsa so'rasangiz ham, u tabiiyki nima deydi, endimi deydi. Ishingiz tushganda keldingizmi yana deydi, to'g'rimi? Ha, endi valillahi masal a'lam. Odam shuncha Allohning aytganini qilmay yurib, keyin bitta duoni qilib, Allohning bir g'azabini ko'tarib yuboraman deb o'ylaydi. Aksincha bu Allohning battar g'azabini qo'zg'atadi bu narsa. Abu Zar radhiyallohu anhu aytgan ekanlar. Yakfi minad du'a'i ma'al bir ma yakfi at-ta'ama min al-milh. Yaxshilik qilib duo qilganda taomdagi tuz miqdori kifoya qilganchalik duo kifoya qiladi deganlar. Bu nima degani? Ya'ni yaxshiliging bo'lsa, agar bu yoqda sarmoyang. Botman duoing shart emas. Yaxshiligingda shuncha duo kifoyaki, yaxshilik qilib yurgan paytingda, ya'ni solih amal bilan. Ozgina duo qilsang ham kifoya, xuddiki masalan qarang. Ovqat pishirganda deyilyapti. Ovqatga maza kirishligi uchun botman tuz shartmi? Yo'q, to'g'rimi? Ovqatga bir chimdim tuz tashlaysiz, shunday mazali qiladi ovqatni. Chunki o'sha ovqatdagi mahsulotlarda o'z yaxshilik bor-da, tarkibida tuz bor, uni boshqa bor. Shuning uchun bir chimdim tuz kifoya qiladi unga. Endi agar bir bilmasa narsa bo'lsa, rostdan ham bir qoshiq yoki bir kapkur tuzlar ishlasa bo'lmay ketadi-da. Ana shunga o'xshab aytilyaptiki, yaxshiliksiz duolar bekor. Yaxshiliksiz voy-voylash, ya'ni nomay amalga qarasang ibodat yo'q. Quruqqa voy-voylab duo qilgan u bilan hech narsa bo'lmaydi. Duo qachon kifoya qiladi? Ozginasi ham yaxshiliging bo'lsa. Xuddiki taomda ham mana ozgina tuz unga kifoya qilgandek deyilgan. Chunki sizda unda o'sha so'ramayotgan bo'lsangiz ham qilib yurgan yaxshiliklaringiz o'zi so'rov bo'ladi. Nima qilyapsiz bo'lmasam siz uni? Shu nimadir besin deb qilyapsiz, to'g'rimi? Yoki nimandir mendan ko'tarsin deb qilyapsiz o'sha yaxshiliklarni. Endi so'ramasangiz ham shu duo shu o'zi. Masalan, namoz o'qiyotgan odam namozda duo qilmasa ham duo qiladi o'zi. Ibodatini o'zi duo uni ya'ni.
Xullas mana tushunarlik bo'ldi. Duoni demak eng katta davolardan deyilyapti. Faqat mana shunaqangi shartlari bo'lishi kerak. G'ofil qalbdan bo'lmaslik kerak va halol badandan chiqishligi kerak duo. Va nomay amolda bir yaxshilik bilan duo bo'lishi kerak. Keyingi fasl. Yana shunga o'xshagan, duoga o'xshagan fasl bu ham. Duo eng foydali davolardan. Bu baloning düşmanı. Ya'ni duo baloning düşmanı. U duo baloni daf qiladi, balo bilan kurashadi va uni tushligini o'zi man qiladi, ya'ni baloni. Va tushsa ko'tarib yuboradi ham kerak bo'lsa. Yoki hech bo'lmaganda tushganda yengillatadi. Ana shu uchun ham boshiga balo kelsa bo'ldi, ki bo'ldi endi demang. Duo qilavering. Chunki aytilyaptiki, yo ketkizadi, ko'tarib yuboradi. Hech bo'lmaganda nima qiladi? Yengillatadi. Osonlashtiradi uni. Bu mu'minning quroli. Ya'ni qurol nima u? Qurol odamlarning himoya uchun ishlatiladi-yu. Bu tushunga o'xshab duo mu'minning quroli, mu'minni himoya qiladi, ya'ni har xil shunaqangi balo qazolardan. İmam Hakim'in sahihada keladi hadis Ali ibn Abi Talib'den. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem aytganlar: "Ad-du'a silahul mu'min." Duo mu'minning qurolidir deganlar. Bu isnod jihatdan hadis zayıf bo'lsa ham, lekin ma'nolar ko'p buni quvvatlaydigan. Shuning uchun ham buni amal qilinaveradi. Xullas duo mu'minning quroli deyiladi buni. Va dinning ustuni. Ya'ni dinni suyab turadigan narsa. Va osmonlar u yerning nuridir deyilgan. Duo ya'ni osmonlar u yerning nuri. Va duoni balo bilan 3 xil maqomi bor, ya'ni o'rni bor. Holati bor, 3 xil holati duoni. Birinchi holat shuki, qilayotgan duoingiz gohida balodan kuchli bo'ladida baloni daf qilaradi. Duo balodan kuchli, ya'ni bu birinchi holat. Ikkinchisi, duoingiz balodan zaif bo'ladi. Ya'ni o'ramiz bo'l duo qilyapsiz, hali shalvaragan kamonga o'xshab. Keyin natijada balo u duoga kuchlilik qilib ketadi. Ya'ni duoingiz tosh bermaydi-da. U duo kuchsizligi faqatgina yuqoridagi tildagi kuchsizlik emas. Azmi qarorida kuchsiz masalan. Yuqorida aytganimizdek harom yeb duo qilyapti va hokazo. Natijada balo unga kuchayib ketadi. Keyin bandaga musibat yetadi. Duo qilursa ham ya'ni musibat yetadi. Lekin shunday bo'lsa ham baribir o'sha duo uni yengillatishi mumkin. Ya'ni musibatda. Garchi zaif bo'lsa ham ya'ni. Nimadir ta'sir qilar ekan-da baribir. Ozgina bo'lsa ham duo ta'sir qilar ekan. Uchinchisi, ikkalasi kurashadi. Ya'ni duo bilan balo. Duo sizdan chiqyapti, balo tepadan kelyapti, osmondan Alloh huzuridan. Ikkalasi yo'lda uchrashib to'qnashishadi. Ularda har biri sohibini man qiladi. Ikkalasi ham kesilib ketadi-da. Yo'qda shunaqa bo'ladi. Ikkalasi ham kesilib ketadi degani duo ham o'ladi, balo ham o'ladi. Ikkalasi bir-birini o'ldiradi kurashib, ya'ni. Mana Hokimning sahihida keladi. Oyisha radhiyallohu anha aytganlar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam menga aytdilar: "La yughni hazarun min qadar va du'a yanfa'u mimma nazal va mimma lam yanzil va innal bala'a la yanzil" فَيَلْقَاهُ الدُّعَاءُ فَيَعْتَلِجَانِ إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ İhtiyat takdirden kutkazmaydı. Yani ihtiyat bulup takdirden kaçırmaydı. İhtiyat bulup gerekirse adam kança bala göçüp kalardı. Ve dua düşken nerseden hem payda biradı baladan hem düşmeken baladan hem payda biradı. Gahda bala şimdi düşer dedi geller. Dua onge yolu kadı da ikilesi kıyamet geçe ürüşüp kap gitardı. Yani duo uni ketdiydi, balo kelaman deydi. O'zi savol balo qayerdan keladi o'zi? Gunohdan keladi. Duo demak shunday ko'tariladi-da, o'sha kelayotgan baloni yo'lda uchrashib qolib, shu bilan urushib qiyomatgacha qolib ketadi deydi. Yana hadisda keladi Ibn Umar radhiyallohu anhu. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlar: "Duo tushgan narsaga ham foyda beradi, tushmagan narsaga ham foyda beradi. Shuning uchun ey Allohning bandalari, duoni lozim tutinglar." Ya'ni foydasi bo'lyapti, foydasi bo'lmayapti, undan qat'i nazar duo qilinglar deyilgan. Yana Savbon hadislarida keladi. La yaruddul qadara illa ad-du'a va la yazidu fil umri illa al-birr va innar rajula la yuhramu ar-rizqa bi-dhanbi yusibuhu. Savbon radhiyallohu anhudan hadis keladi. Qadarni faqatgina duo rad qiladi deganlar. Umrni faqatgina yaxshilik ziyoda qiladi. Va kishi gohida bir gunohi sababdan rizqidan mahrum qilinadi. Bitta qilib qo'ygan gunohi sababdan deyilgan. Endi nima degani bu qadarda duo rad qiladi degani? Buni aqida darslarida ham sharhlaganmiz.
ya'ni qadarda duo rad qilishligi bizni peshonamizdagi qadarni rad qiladi. Alloh huzuridagi lavhul mahfuzdagi qadar emas. Taqdirlar har xilda. Masalan, onaning qornidaligimizda peshonamizga taqdirlar yozilgan. Palon gunoh qiladi-da, keyin masalan palon balo keladi unga degan. Duo ana shu taqdirni rad qiladi. Ya'ni o'chiradi uni. Ammo Alloh huzuridagi taqdirda bo'lsa, yozilgan bo'ladiki, bu odam bir gunohi sababdan balo keladi, keyin unga mana duosi keladi-da, o'sha taqdirini uni rad qiladi degan bo'ladi. Umrni faqat yaxshilik ziyoda qiladi degani ham xuddi shunday. Umr ham aslida bitilingan, o'zgarmaydi Alloh huzurida. Lekin uni o'sha taqdir inson peshonasidagi umri o'zgaradi. Alloh huzuridagi umri emas. Uni ikkalasi ham bo'lsa, o'sha lavhul mahfuzda yozilgan bo'ladi. Endi oxirgi qismi tushunarli. Kishi gohida bitta qilgan gunohi sababdan rizqidan mahrum bo'ladi. Gunoh rizqni qirqadi. Shuning uchun ham haligi oyatda aytdik-ku, faqultu astagfiru robbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrora. Allohga istig'for aytinglar, mag'firatlik osmonni mulkul qilib yog'diradi. Istig'for qanday qilib rizqni jalb qiladi? Istig'for rizqqa to'g'anoq bo'lib qolgan gunohlarni yo'q qiladi. Natijada rizq eshigi ochilib ketadi ekan odamga. Buni bir misolini masalan, haligi quvurlarga bir narsa tiqilishligiga o'xshatdi-ku. Gohida uy tepasida bir buchka suv turgan bo'ladi, kranni ochsa suv tushmaydi. Suv yo'qligidan emas, yo'lda bir narsa tiqilib yotdi. Lekin qachon o'shani olib tashlasangiz, turbalardan suv keladi. Xuddi shunga o'xshab, gunoh ham rizq yo'liga tiqilgan axlat shunaqa. Keyingi fasl yana eng foydali narsalardan biri duoda yolvorish. Men duo qilganda ham bir ikki qilib qo'yish emas, yalinib-yalinib duo qilish. Buni biz haligi foydalar mavzusida bolachalarning holatiga o'xshatgandik-ku. Yoki bir hayvonlarning holatiga masalan. Bolalar gohida yig'lavoradi, yig'lavoradi, yig'lab-yig'lab so'raganini oladi. Berasiz, endi ovoz o'chsin deysiz, berasiz yig'lar. Mushuklar mana ikki tagida o'tirib olib miyovlavoradi, kushuklar. Keyin oxir rahmsiz kelib ochasizda berasiz nimadir o'shinga. Xuddi shunga o'xshab, Allohga yalinavergan odamni ham Alloh rad qilmaydi. Bir kun emas, ikki kun emas, 10 kun emas, 1 yil, 10 yil qachondir o'sha yalinavergan narsasini beradi Alloh taolo. Mana Ibn Moja sunanlarida rivoyat qilganlar, Abu Hurayra hadislaridan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar: "Man lam yas'alillah yaghdab alayh." Kim Allohdan so'ramasa, Alloh unga g'azab qiladi. Odamlarda aksi. Qancha so'rasangiz, shuncha yomon ko'rinaverasiz odam bo'tiga. Kim bo'lsin qat'i nazar, kim bo'lsin ota-onangizga. Hech kim bundan istisno emas. Illa Robbil alamin, qancha so'rasangiz, shuncha yaxshi ko'radi, shuncha so'ramasangiz, shuncha yomon ko'radi. Shuning uchun ham Allohdan so'rash kerak ekan. Demak, endi shu so'ramasa Alloh g'azab qiladi degani, yalinavorish kerak deganimi? Bir marta emas, ummat emas, yalinavorishlik kerak. Hokim sahihida keladi, Anas roziyallohu anhu hadislaridan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlar: "La ta'jazu fi ad-du'a fa innahu la yahlak ma ad-du'a ahad." Duoda ojizlik qilmanglar, chunki duo qilib hech kim halok bo'lmaydi. Ya'ni hech kim o'lmagan duo qilib o'lib qolmaydi, bizga kamaymaydi odamni. Bir narsa foyda topsa topadi, keyinsa yo'qotmaydi ya'ni. Avza'i zikr qiladilar Zuhriydan, kishi Urvadan, kishi Oyisha radhiyallohu anhodan. Oyisha onamiz aytganlar, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar: "Innalloh yuhibbul mulihina fi ad-du'a." Alloh duoda yolvoruvchilarni yaxshi ko'radi. Ilhah degan mana shu yalinib-yalinib duo qiladiganlar. Va Imom Ahmadning Zuhd kitoblarida kelgan Qotadadan muarrih aytgan ekanlar: "Mo'minga men biror misol topmadim, illo shunday kishiga o'xshatamanki, mo'minni dengiz ichida yog'ochda qolib ketgan odam. Tasavvur qiling. Hali kema cho'kdi debdi, qayiqchingizni yog'ochda bir narsasi osilib qolib ketdi dengiz o'rtasida. Qanaqa yalinasiz? Yo Rob, bir odam kelib qolsinda chiqib qutqarsin meni deysiz. Masalan, uzoqqa bormaysiz-da. Tagizdan bir narsa kelib ham yib ketishligi mumkin. Yemagan taqdirda ham bir ikki kunda ochizdan o'lasiz, chirib ketasiz. Oftobda qovjirib. Qanaqa duo qiladi odam? Mo'minni misol ana shunaqa bo'lishi kerak deyapti. Odam bu narsada haligi fitan darsida ham aytgandik. Shunday zamon keladiki deganlar Rasululloh, fitna zamoni. G'arq bo'layotgan odam duo qilib najot so'ragandek so'ramagan odam fitnalardan qutulolmaydigan zamon keladi deganlar. Hozir mana shunaqa zamon. Shunaqangi fitna ko'pki, xoh aqidaviy fitna bo'lsin mana. Kim to'g'ri deydi, hamma bir-birini to'g'ri, noto'g'ri deydi. Yoki xoh ko'cha kuydagi harom xarish fitnasi bo'lsin mana. Uyda ichida o'tirsangiz ham fitnadan omon emassiz. Telefon bor, boshqa bor. Dars eshitaman, internet kirsangiz ham ayol chiqib turadi oldingizdan, hamma yoq fitna.
Ayollarga ham o'ziga xos fitna, erkaklarga ham o'ziga xos fitna. Ana shunaqa zamonda aytganlarki, cho'kayotgan odam qanaqa duo qiladi? Tasavvur qilib ko'ring, ya'ni jon boricha duo qiladi-ku cho'kayotgan odam. Qutqaraydi, qutqarilsin meni deb. Ana shunaqa duo qilgan odamgina bu fitnalardan najot qiladi. Ha endi hozir odamlar ha Alloh insof bersin deb og'zim bir chekkasidagi uyqusirab aytib qo'ygan gapi bilan haq topaman deb o'ylaydi. Ha Alloh o'zi qutqarsin, Alloh o'zi yordam bersin deb qo'yadi, osongina qilib shu bilan bo'ladi deb o'ylaydi. Hozir ham shu uchun aytilyapti mana. Yog'ochda dengizning o'rtasida qolib ketgan odamning misoliga o'xshaydi mo'minning misoli. Ya Rob, ya Rob deb duo qilaveradi hali odam. Yog'ochning ustida o'tirib olib. Shoyat Alloh unga najot bersa deb tinmay duo qiladi. Masalan, bo'shashib qolarmi o'sha odam? Bo'shashib ham qayga boradi? Qilaveradi, lojo. Ana shunga o'xshab duo qiladi mo'min odam.